Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Omonmisiz? Anchadan beri Qashqadaryo to'ylariga kelmagandim. Bugun Siroj hofiz xonadonida katta to'y, tantana. İnşallah taklif etishgan ekan. Do'stimiz, akamiz Siroj hofizni yonida turib xizmatda bo'lamiz. Ja xizmat qila olmasak ham o'tirib mehmonlar bo'lib turib ketamiz inshaalloh. Qashqadaryoda kirish qismida tarvuz aynan Chiroqchi tomonida qo'yilgan. Shu o'rinda eslatib o'tmoqchiman. Ozingizni ehtiyot qiling, videoni oxirigacha tomosha qiling va bittadan like bosib qo'ying. Qashqadaryo podkastini Qashqadaryolik musofirda yurgan aka-ukalarimiz Qashqadaryo qarshi muborak to'ylarini sog'ingan bo'lsangiz, oxirigacha tomosha qiling. To'ylar muborak bo'lsin. Instagram'da hozirda akullarni videolar qilyapti. Videolarni yozinglar kommentariyada. Odamlarga pulim tarqatyapti. Hech pul tarqatdingiz eng ko'p? 100 dollar. 100 dollar ne yo'q? Qacha? Bizda endi kanal. Mo'l vlog bu narsalarga omad ishlar portlayapti. Xohlasa ketib tur. Mana kuzatib turibman. Mo'l vlog portlayapti. Agamni 5 yildan beri bilaman. Hali ham bitta kanalda o'zlari yurtmayapti. Chop qiladilar, zo'r chiqaradilar ko'p. Zo'r o'tib ketadi. Bizda yura kontentda. Asosan yura kontentda. Qaysi kanal? Kanal o'zimizga ketmasin. O'zbekistonga aralashib qolsa, bilmaydi. Ha, lazimga asta pasib qo'ydi. Ha, bas, bu boshqa kanal. Yura kanal. Yarashdi.
Bloggerlar yig'ilgan kun ekan bugun. Rasul aka Qo'shorbayev, Ahror aka Xushmatov. Biz yarashdik. Bo'ldi, Surxondaryoga borsa, Surxondaryoga borsa urib tepib yotmanglar buni. Bo'ldi, normal. Şanı bugün kasılat koyasınlar da ki yine doğramızda devam et doğramız. Azlar bugün hakikaten hem çırayı, toy çırayı tantana koşalar. Ana şu karşı benzin asasın gitsin. İhtiyacın sohanlar olsun. Size kabar yani dinç bak geldim mi? Evet. Niye nasıl bildim ben? Sizda qo'shib o'tayotganda, kiritganda dedim. Benzin. Oybek Rayenberg deb yaqinda chet el sayohatiga chiqmoqchi. Ketib turdi. Ketdik turdi. Ketdik turdi. Adna 700 yillik ketdik. Samarqandda. Nomeri bormi? Kattaqo'rg'onda. Kattaqo'rg'onda ham Samarqandda. Do'stlar bo'ldi, hozir. Ha, umra ketaman deydigan aka-ukalar, do'stlar. Ketdik turga o'tavorasizlar. Bo'lib-bo'lib to'lash 5%, 5%. Yok, karızge bolup dolaşge bizde yok. Yo
qo'limizga har doim bo'lishni kel zamonat qilsangiz, itoatda bo'lsangiz, hammasi yo'lidan chiroyli bo'ladi. Sirojiddin do'stimiz yaqinlarga taklif qilamiz. Yaqinlar kelinglar ijoda yaqinlar. Joylarni olasiz, binolarni olasiz, 3 vaqtdan qaytarib, binoyjonga uzatasiz. Ular bitta huquqlar siz joyingizga bog'liq. Siz qaynora rolida hozir. Siz kulmaysiz, qo'mrang, voy hozir yoshlar chatoq bilan birinchi bo'lib buzilish qilish kerak. Chakkada qolib tursin. Bo'lmasa boshqa chiqib ketmaydi ular. Qarab turib yashlar qarab turib. Agar bitta xato qilsa, orasi yonda turibdi. Shartta, shartta, shart yuziga yetkazasiz. Hop, kelinglar tayyormisiz? Hop, o'rgatish kerak. Hoy, hoy, o'rgatish yo'q. Oldi qayerda edinglar? Ikkita kino eski o'tirib chiqish bo'lgan chaqirdilar. Qozonda bor cho'pchik chiqadi. Ana, eng muhimi qaytarish esdan chiqmadi. Voy shunaqa kelinlar ko'rganmi opa? Choy uchun to'ldirib qaytarmasdi. Shunaqa gap. Pipasi choyda suzib yurgan ko'rganmi? Xudo o'zi asrasin, Xudo o'zi asrasin. Hozircha hammasi, demak, joy joyida. Ha, ana shu kinojon choyni olingchi. Qani yaqinlashinglarchi. Yaqinlashinglar bir-biringizga. Qani mana shu odamning qorni o'tsangiz, ishingiz besh. Qani qani qani. Qani Kenan'ın kaynama çoğunlarına kalıp bitti çoğundan içince. Ay, yerine kolda çoğun çıkarak olurken. Ana, masa mı? Ha, çarçı oda çıkıp gitti mi? Tüker kalacak derece mi işte çıkıp gitti mi? Tamam sen. Aman böyle. İlk muhumu da ettik. Nekçi maho. Beş maho. Beş maho gelin tere. Korsiyiz yaptı maçı da. Ana, ona çoğun çıkıp çıkıp da basalım. Bak, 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 kalk yapıyoruz. Ana, kızı beş oldu. Video sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Bugun mana Siroj akamiz xonadonida nafaqat hamma blogerlar yig'ildi, balki ko'plab show biznes yulduzlari ham yig'ildi va barchalarini ko'rganimizda mana nasib Olib Bahodir Firat, Siroj Fotos, mana Akbar akamiz, Bobojon akamiz, bundan tashqari Oybek Rayimberdi, Husan Xan, Shepim, ko'plab bloger, Rasul Qo'shorpayev mana deputatimiz, Muborak hokimi ham keldi-da, endi hamma keldi xullas. Nima deymiz? O'zingizni ehtiyot qiling, sog' bo'ling. Mana bu yerda akalarimiz hali to'y tugagan yo'q. Biz ketishga harakatlanyapmiz, chunki bizning uzoq soatlik yo'l ketyapti. Like bosing, qo'llab-quvvatlang, sizlarning xonadoningizda mana shunaqa mashhur san'atkorlar kelishi nasib etsin. Bundan tashqari farzandlaringiz baxtli va taxtli bo'lsin. Rahmat. Bobojon akalar. Bobojon akalar.